Madriddagi shifoxona yo'laklarida yotgan bemorlarning yo'tal ovozlariga quloq tuting. Sog'liq tizimi dosh bera olmayapti. Bu esa boshqa shifoxonadagi ahvol. Ispaniya poytaxti virusning o'chog'i. Shifokorlarning aytishlaricha, bu hali boshlanishi. Kelayotgan kunlarda virus yanada kuchayadi. Yotoqlar yetishmaydi. Ventilyator, maxsus kiyimlar yetishmayapti. Men hozirgina 10 soatlik ishimni tugatdim. Ahvolimga qarang, ko'zimdagi yoshga qarang. Iltimos, uyingizda qoling. Tez tibbiy yordam mashinalari oqib keladi. Har safarda shifokorlar virusni yuqtirishga moyil. Ular birinchi bemorning koronavirusdan tuzalganini bayram qilisharkan, o'zlari ham himoyalanmagan. Ispaniyadagi har 10 holatdan bittasi tibbiyot xodimlariga to'g'ri kelmoqda. Maria Aliano anesteziolog. U virusni yuqtirish ortidan ixotalangan. Marianing simptomlari o'rtacha edi, ammo virus uning yigiti va chaqaloqiga ham o'tgan. Ahvol og'ir. Marianing navbatdagi tahlili toza chiqdi. Endi u ishga qaytadi. Agar sog' bo'lsam, to'g'ri, ishga qaytaman. Chunki Madridda hozir ahvol og'ir. Vaziyat shunchalik jiddiyki, shifokorlar tanlov qilishga majbur. Ventilyator birinchi yosh bemorlarga berilmoqda. Birinchi navbatda albatta yosh bemorlarga qaraymiz. Kasallikdan tuzalish qiyin bo'lgan keksa yoshdagilarga og'riqni yengillashtirishga harakat qilamiz, ammo ular jonlantirish bo'limiga olinmaydi. Shifokorlar bemorlardan birining nafas oladigan naychasini uzishadi va bemor o'zi mustaqil ravishda birinchi nafasini oladi. G'alaba lahzalari. Bu hayotni xavf ostiga qo'yayotgan shifokorlar uchun eng katta mukofot.